Alohida bu olgan узкий круг. Sinfdoshlar qarang, 25 ta yoinki 30 ta sinfdosh billa ahil bo'lgan 11 yil, 9 yil bitirgandan keyin kuchayib ketyaptida. Biri kuchayyapti, biri undoq, biri bundoq, hammasi alohida bo'lib olgan. Узкий круг, alohida bo'lib olgan. To'rtta to'rtta bo'lib o'tiradi. Ulisi bulisini chaqirmaydi, bulisi ulisini chaqirmaydi. Hammasi o'sha chekadigani billa bo'lib olgan, masjidga boradigani yaxshisi, halol haromni ajratib, chiroyli, toza, pokiza, odamlarga foydasi yetadigan yaxshilar alohida bo'lib olgan, hammasi ajrab olgan. Boylari alohida endi, ular alohida endi, ular endi o'zgarib qolganda endi ular. Chaqirmadi endi, boyda endi ular, cho'ntakka pul esdan chiqarib qo'ydida u. Ikki varaq daftaring, varag'ingni berib tur deydigan holatda esdan chiqarib qo'ydi.